Ichida brillianti bo'lgan maxsus buyurtmani taxminan 1 daqiqa ichida Yevropaning rasmiy dilleridan to O'zbekistonga olib kelib, mijozimiz o'zlari haydab ketgunlarigacha bo'ladigan jarayonni yoritib beramiz. Mijozimiz Defender Octa'ni eng oxirgi modeli va eng baland komplektatsiyasini so'radilar va albatta jamoa bilan ishga kirishdik. Modellarni ham ko'rsatishni boshladik va tez orada mijozimiz o'zlari xohlagan modelni tanlab ko'rsatdilar va u tanlandi. O'zining rangi, modifikatsiyasi bilan dunyo bo'yicha eng eksklyuzivniy Defender Octa'lardan biri edi. Narxini kelishdik. Samolyot, xizmatimiz va hujjatlariga qancha xarajat bo'lishini ham ochiq qilib ko'rsatdik. Rasmiy dillerga rasman to'lov qildik, hujjatlarni oldik va bu orada samolyot uchun hujjatlarni ham tayyorlab, chiptalarni ham oldik va undan keyin samolyotga ortdik, to'g'ri O'zbekistonga jo'natdik. Toshkent xalqaro aeroportiga kelib tushdi, kargoga joylashdi, yig'ilgan hujjatlar rasmiylashtirilib, bojxona to'lovi ham amalga oshirildi va nihoyat mijozimiz o'zlari shaxsan buyurtma bergan Land Rover P530 Defender Octa Black Matte avtomobillarini qabul qilib, o'zlari haydab ketdilar. Va eslatib o'tamiz, aynan bu avtomobil O'zbekistonda bir donadir. Agar bu eksklyuzivniy avtomobil sizni qiziqtirgan bo'lsa, albatta bizda sotuvda bor. Agar sizga ham inomarkalarning kunlik narxi, bojxona to'lovlari va yetkazib berish xizmatlari qiziq bo'ladigan bo'lsa, Telegram kanalimizga obuna bo'ling.